O'rtoqlar, bugun 1 noyabr. Yana savdolarimiz boshlab, o'rtoqlar, XL Shaperlardan ketadi Hazira qishlog'iga. 54 dona, 62 ming so'mdan qilib beramiz donasini XL Shaperlar, o'rtoqlar. Keyin mana 4 metrlik 10 turlik taxtamizdan qilib beryapmiz, o'rtoqlar. 32 dona, mana 10 turlik чисто turlik quritilgan zavod taxtamiz, 92 ming so'mdan qilib berganmiz donasini ideal стропила, o'rtoqlar. Keyin mana 10lik taxtalardan mollatga 85 ming so'mdan qilib berganmiz. Keyin mana bu чисто 5,5 ga to'rtlik reklalardan, o'rtoqlar. Чисто 5,5 to'rtlik ideal rekladan 204 metr qilib berganmiz, 9 ming so'mdan metri. Keyin российский sletlarimiz ketyapti, o'rtoqlar. Hazira qishlog'iga sifatlari zo'r, ideal qilib berganmiz, o'rtoqlar. Reykalar, стропила ideal. Ustoga ketyapti. Usta, bu qanday sifatlar, narxi qanday? Общий. A? Gap yo'q. Hammasi joyiga, chiroyli narsa. Usta, sizga ham kelganingizga rahmat kattakon. Mayli, sog' bo'ling. Omad bersin. Ha, kelaverasizlar. Manzil Qashqadaryo, Shahrisabz. Ha, reykalar hammasidan bor.